Noldan biznes 1 million dollargacha. 1 yil mobaynida. 15-son ko'ramiz. Ertalabda O'rizorga borib rosa tovar qidirdim. Ko'zim soat magaziniga tushdi. Kirsam soatlar 45 ming so'mdan ekan. Originali o'zi 10 ming dollar turadi. Shunaqa ham arzon bo'ladimi? O'sha siz og'ir, originalga o'xshaydi qarang. Qilaman desangiz ish juda ham ko'p ekan, faqat ozgina harakat qilish kerak. Xullas O'rizorda hamma yo'q arzon. Qizlarda taqinchoqlari deysizmi, zakolkalar deysizmi, o'yinchoqlar deysizmi, juda ham ko'p, vibrlar juda ham ko'p ekan. Baribir o'zimni puzirokli pistoletimdan qo'ymasin. O'zim sotayotgan pistoletdan yana bugun 70 ta oldim. Bozordan chiqib maza qilib mors ichdim. Chanqaganingizda mors shunaqa maza ketadi o'zi ham. Tovarlarim kundan kunga og'irlashganiga bitta aravacha oldim. Olgan o'yinchoqlarim ichida 3 tasi birak chiqqan ekan, shunday borib almashtirib kelib oldim. Savdo qiladigan joyim o'sha Seul Mallga borib savdo qildim. Hali tovarlarimni reklama qilmasimdan atrofimga klientlar to'lib ketdi. Bitta ikkita qilib sotib, 10-15 ta sotib qo'ydim yarim soatda. Har yarim soatda joylarimni almashtirib sotib ko'rdim, lekin natijasi yaxshi bo'ldi. Bugungi kunda 49 ta sotibman. Pullarim yiriklashib ketib, mayda pul yo'q bo'ldi. Qaytib berishga rosa qiynaldim. Bir amallab klientlardan eplab maydalab oldim. Seuldan 12:30 deganda qaytdim. Astanovkaga o'tirib bir pas dam oldim. Shunaqa qilib 15-sonda ham tugatdik. 49 ta o'yinchoq sotibman. 15 ming so'mdan foyda qildim. 735 ming so'm foyda bo'pti. 200 ming so'mga kalaska oldim. 100 ming so'm ro'zg'orga rasxod qildim. 435 ming so'm sof foyda bilan qoldim. Bizni общий pulimiz 1 million 900 ming so'm edi. Hozir 2 million 335 ming so'm bo'ldi.